Hayit bayrami kuni. Hayit bayrami kuni chiroyli kiyingan bir yigit do'konimga xotinini yetaklab kirib keldi. Ularni orqasidan go'dak bolani qo'lida ko'tarib olgan keksa onaxon ko'rindi. U do'kon ostonasidan ichkariga bir ikki qadam kirgach, undan u yog'iga o'tmasdan poygakda turib qoldi. Bilsam, bu qariya mazkur yigitning onasi, qo'lidagi bola esa uning nabirasi ekan. Haligi odamning ayoli turli tuman qimmatbaho javohir buyumlar terib qo'yilgan oynali peshtaxtalar ichiga go'yoki sho'ng'ib ketib, ulardan boshini ko'tara olmay qoldi. Ko'zga yaxshi ko'ringan hamma narsani qo'liga olib, bo'yniga, qo'llariga taqib ko'rar, eriga ham qalay degandek ko'rsatardi. Shu tariqa narxiga ham parvo qilmasdan ancha narsani xarid qilib qo'ydi. Tanlaydiganini tanlab bo'lgach, eriga imo qilgan edi, u necha pul bo'ldi deya yugurib keldi oldimga. Hisobni ko'rib qo'rqib ketadi deb o'ylagan edim. Jami 25 million 170 ming so'm bo'ldi. Iye, 170 ming so'm qatdan keldi, aka, dedi u peshonasini tirishtirib. Hisobni to'g'ri qiling. Ha, haligi onangiz 170 ming so'mlik kichkina uzuk olgandilar. Shu payt ko'z o'ngimda g'alati hodisa yuz berdi. Boyagi kishi qani o'sha uzuk deya xarid qilingan bir talay tilla buyumlar ichidan uzukni olib oldimga uloqtirib. Kampirlarga nima bor ekan tilla taqib, dedi u bu holatdan titrab ketdim. Onasi uning gapini eshitgach yig'lab do'kondan chiqib ketdi. Do'konni oynavand devordan uni kuzata boshladim. U o'g'lining mashinasiga borib mayus holda o'tirdi. Bo'g'zimga bir narsa qadalgandek bo'ldi. Unga rahmim kelib ketdi. Qarshimda go'yoki o'z onam behurmat qilingandek bo'ldi. Shu payt boyagi boyvachchaning xonimi fandisi qo'llarini paxsa qilib erini ko'yib ketdi. Nima qilardingiz? Shunaqa qilib, uf, shu yetmay turuvdi. Shu qilganingizcha endi o'g'lingizga qaramay qo'ysalar nima bo'ladi? Kim ko'tarib yuradi endi bolani? Men ko'tarmaymanmi axir? Subhanalloh. Anavi keksa ayol qaynonamidi o'zi yoki xizmatkor? Hayratdan yoqamni ushlay dedim. Oxiri sabrim chidamasdan haligi odamga tanbeh berishga majbur bo'ldim. Juda ham xunuk ish qildingizda birodar dedim. Shuncha pul sarflaganda bittagina arzon uzuk nima edi? Shuning uchun bunchalik pastkashlikka borish kerakmidi? Endi borib oyingizning ko'nglini oling deya nasihat qildim. Yigit mashinada o'tirgan onasini oldiga borib, xohlasangiz o'sha uzukni ola qoling oyi, bo'ldi qiling endi namuncha deya to'ng'illadi. Yo'q, hech narsa kerakmas dedi onasi. Shunchaki hamma kabi men ham bayram sababli xursand bo'lishni xohlovdim xolos. Gap uzikda emas, ko'ngilda bolam. Bahonada qadrim qanchalik ekanini bilib oldim. Qayerdan ham o'sha uzukni olmoqchi bo'ldim-a? Alloh kechirsin seni bolam. Hayitki, xursandchiligimni o'ldirding. Shu payt beixtiyor ko'zimga yosh keldi. Ich-ichimdan ezilib ketdim. Bu nuroniy mushtipar onazorning chil-chil singan diliga malham topishga ojizmiz.